Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hammasini indan chiqarib yuborganmiz. Hammasi mana tashqarida mazza qilib yurishibdi. Hammasini ini ochiq. Ochib yuborganmiz inlarini. Mana qaranglar, yotdi shuni. Yalpayolib yotibdi mana. Qanotlarini. Bu bosibdi hozir mana. Hammasi nimadir qilyapti shu yerda. Hamma yo'l loy qilib, maza qilib cho'milishyapti. Hammasini eshigi ochiq. Chiqarib yubordik bugun mana. Maza qilib yurishibdi. Hammasi xohlagan ishini qilyapti, xullas. Dam otgani ham bor. Bunga o'xshab cho'milayotgani ham bor. Mana qaranglar, qotgan ishini qaranglar. Xullas shunaqa gaplar.